Yozda kunida Olivia yegan odamni ko'rganmisizlar? Ko'rmagan bo'lsanglar ekranga yaqinroq kelinglar. Bu men Nina. Koreyadan qaytganimga 2 haftacha bo'lib qoldi. Va kunlardan bir kun quyosh ayni qizdirgan paytida Olivia yegim kelib kolbasalarni kesarkanman. Bir narsaga hayron bo'ldim. Kolbasa-yu kolbasaga o'xshamagan. Ha, aytgancha aytib o'tay, men vegetarianman. Shashlik, kolbasa yeydigan vegetarian. Ko'k no'xat olgan edim. Qopqog'ini ochish biram qiyin. Ayt-baytimga pichoq sanchib oladigan bo'lsam, shu kompaniyani sudga beraman. Yo'q, o'zi umuman kim aytgan? Oliviani faqat yangi yilda yeyish kerak. Hayolga berilmay qolib bodring olmabman-ku Oliviaga. Va nihoyat makrodan topdim o'sha bodring. Makrodan chiqsam ikkita qiz bitta katta savatda gul ushlab ketyapti. Voy, anu qizlar gulni kimdan olganini o'ylab mahallamizga kelib qolganimmi? Doniyor Nigor opa deganda bildim. Bay. Kim tuzlagan bo'lsa ham qo'li dard ko'rmasin. Sho'r bodringsiz Oliviyami? Yashmasam, ashi bankadani 22 mingga oldimmikan yo 25 mingga oldimmikan? Hammasini sovordim. O'zbekiston kelganimdan beri pul suvda yoqyapti ishoninglar. Orada qo'shnilarimiz chiqdi, Koreyadan olib kelgan quyosh kremlarimni olib kirib ketishdi. Oliviyani yedim, lekin nimadir kam, bu qor kammi bilmayman yo sovuq kammi, issiqda baba Olivia boshqacha bo'lar ekan. Lekin ta'miga gap yo'q.